Hozir скорость dami? Jilish kerak bu. Sal bo'lsa ham. Qani, starterni bosib ko'ringchi, balkim aylanib ketar. Motor aylanmayapti, кстати. Qani? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Elektrikka ko'rsatib. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yurmayapti. Yurgani qancha ekan? 218 ming. 218 ming yurgan. Nexus 3 olib qolganmiz, akalar. Mashinani ko'rib turibsizlar, motori va yangi мойка qilgan ekan a. Mayli, мойка siga zarar yetmaydi. Xo'p, mashinani tagi tekkan nimagadir. Tekkanda yog' oqqan, поддон ni qildirgan. Yurgan ozgina ovoz chiqqan deyapti. Уже aylanmay qolibdi motor. Bilmadim, вал ushlab qolganmi, шатун mi, коронной, bilmaymiz. Endi iloji tushiramiz, akalar. Shuning uchun endi iloji bo'lsa защитник qo'yib olinglar motor tagiga. Bo'lmasam shu nimalardan o'tayotganda sal ehtiyot bo'lib, shoshilmay, Xudo xohlasa go'zal qilib beramiz. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.